Samoviy alanga uch o'zgarishini o'zlashtirgandan so'ng Xiaoyan hayron bo'ldi, chunki bu texnika faqat uning uchun yaratilganga o'xshardi. Ayni paytda Xiaoyan ham bilmas edi yaratuvchi bilan qanchalik yaqin va bu texnika unga tegishli ekanligini. Undan keyin Xiaoyan bilan xayrlashdi Lu Qing va Teng oilasi. U Dan Yuga yolg'iz o'zi Xiaoyanni qidirish uchun bordi. Xiaoyan yetib kelganda Xiaoyan zaharli tanasi tufayli ovlashayotganini tushundi. U Sinlanni olib Xiaoyanni qutqarish uchun ketdi. O'sha paytda men, Xiaoyan opa va Ziyan kosmik tuynukdan chiqa oldik. Keyin esa biz Danyu tarafi yo'l oldik. Kutilmaganda biz jinoyatchilarga duch keldik. Xiaoyan opa tanasidagi muhr buzildi. Biz qochishga urindik va muz vodiysiga qamalib qoldik. Ularning maqsadi Xiao opaning jasadini olish edi. Muz vodiysi 3 ta vodiydan biri olov vodiysi bilan tengmi? Meni himoya qilish uchun Xiao opa Lovshen o'rmoni ovchilarini o'ziga tortdi. Keyin Xiaoyan opaga yordam berish uchun uyga qaytdim. Oqsoqollardan yordam so'radim. Ular esa men aybdorman. Xiao opaga yordam bera olmadim. Sen aybdor emassan. Hozir eng muhimi Lovshen o'rmoniga borish. Sinlan, menga yo'lni ko'rsat. Ha, aytgandek, Ziyan ham bu bilan birgami? U o'rta yerga kelganimizdan ko'p o'tmay ketdi. Bizga xat qoldirdi. Xatda uni kimdir chaqirgani yozilgan. Ziyanning kimligi doim sirli bo'lib kelgan bo'lsa-da, u kuchli klan a'zosi ekanligi aniq. Lekin uning klanini qayerdaligini bilmayman. Hozir muhim emas. Hozir Xiaoyanni qutqarishimiz kerak. Keyin uni qidiramiz. Bu Lovshen orolimi? Bu yer xavfli. Xiaoyanning kuchini bilgan holda, u menimcha bu yerda xavfsiz. Lovshen oroli zahar bilan to'ldirilgan va zaharli hayvonlar, aytishlaricha odamsimon yirtqich hayvonlar ham bor. Rostdan ham bu yerda zahar ko'p. Aytgancha Xiaoyanni qanday topamiz? Buni Xiaoyan opa bergan, uni yordamida topamiz. Bizni uni oldiga olib bor. O'rtadan ketdik. O'z ustasi kuchi. Nimalar bo'lyapti? Sen muzdoq izi bilan zaharlanding. Uni faqat men davolay olaman. Aks holda bir oy ichida tanangdagi bor muzdoq izi seni muzlatib qo'yadi. Bunchalik gapirma.
Chunki sen yagona hayotingni ham yo'qotmoqchisan. Men seni muz vodiysiga qaytarib olib ketaman. Kel qayergacha qochishingni ko'ramiz. To'qin tugayapti. Shakillanishni yarating, men uni ushlab turaman. Muz vodiysi odamlari, muz muhri shakllanishni yarating. Hop. Qaysar, rostdan ham tanang o'z kuchini yuqori cho'qqisda emas. Aks holda yolg'iz senga hech narsa qila olmasdim. Lekin hozir juda achinarli. Jin ursin, chol. O'zing so'rading. Zaharli tanangdan bugun qutulasan. Kechirasan, kechikdim. Siyoyan, Sen opa yaxshimisiz? Faqat bir yulduzli dozon biz vodiysiga qarshi chiqishga jur'at etdingmi? Infoni sizga qoldiraman. Uni qo'lga oling va o'ldiring. Xavotir olmang. Men unga og'riqli azob beraman. Siyoyan, bu yerdan keting. Xavotir olma. Men shu yerdaman. Seni hech kim xafa qila olmaydi. Bu safar kel, qanday qochishingni ko'rib chiqamiz. Senlan, ehtiyot bo'l.
Qo'g'irchoqmi? Men kelishga jur'at etdim va do'stlarimni qutqara olaman. O'ldir. Binghe, bu bolalarni o'ldiring. Bu qo'rjoqni boshqaryapti. Siyozan opa, yaxshimisiz? Ularni menga qoldiring. Siz boshqalar bilan jang qilasiz. Men shu yerdaman. Sen bilan Siyozanni dam olishga olib bor. Takabbur ahmoq. Binghe, siz zaharli qizni ushlash uchun boshqalarni olasiz. Bu tintagini menga qoldiring. Bolakay, bu safar keta olmaysan. Bu juda xavfli. Hoy sen tentak, bu yana nima qilganing? Sizni bezovta qilganim uchun uzr. Meni do'stim juda og'ir jarohat olgan, yordamingiz kerak. Mayli. Men unda ruhiy tana borligini kutmagandim. Sakkiz yulduzli dozon. Nima? Do'stim, men O'zbek vodiysi oqsoqoli Bingfunman. Agar siz bu jangda aralashmasangiz, Muz vodiysi sizga katta sovg'a beradi. Xo'sh, bu agar Muz vodiysi bo'lsa, Bingfun, nimani kutyapsan? O'ldiring u bolani. Ehtiyot bo'ling. Uchinchi chaqmoq filon texnikasi. Samoviy yo'lov? To'g'ri, mukofoti bor. Unangni shoshmay tur. Juda tez xursand bo'lma. Muz iloni qo'li.
Mumkin emas. Bir yulduzli dozon bunchalar kuchli bo'lishi mumkin emas. Ikki yulduzli dozon, men kutmagandim o'z vodiysi bu qadar zaifligini.